Anchadan bir bunaqa video ko'rmagandim. Bu kerak bo'lsa, shu Yevropa, jahon уровень ida olingan video. O'zbek akalarimiz yorib yuborishibdi, bitta ko'ringlar-da. Qildim iftorlikni zo'rini men, hay do'stim, qalbimni xushlamini. Hamma qonini to'qladimi, ota onani, yaqinlarni yo'qladimi? Nima qildi u, ketdimi, ko'rishamizmi, oshqozondagi yukni hazm qilamizmi, a? Ha, ketdi u kontrga go. Uchta karta yorvoraman o. Ey, saharlikni ham hal qilib olaylik, bitta zo'r joy bor, oshga boraylik. Yo, shuni shashlik qilib yuboraylik, qo'y jaz, mol jazla yevoraylik. Qanaqa oshi, qo'ysalaringchi, shashlik, qiyma qissalaringchi. Undan ko'ra mana bo'yinga boraylik, tars tars bang bang go'sht qo'poraylik. Bo'yin bo'lsa yo'q, man minus. Besh barmoq bo'lsa go, man plus. Jinni bo'p qopsan san Behruz. Nima gapirmay jim o'tiribsan, Feruz? Nima dey, menga hech qaysi biri yoqmayapti-de. Bilmadim, короче, man burger yeyman, qisqasi. Burgerni zo'r.